eshikni qulflab, qo'lni yuvasiz va yangiliklarga quloq tutasiz. Undan keyinchi. We're only at the beginning of this fight. Endi boshlanmoqda. Ammo qachon tugaydi? Pandemiyalar oldin ham bo'lgan. Qora o'lim 7 yil davom etgan. Qurbonlar soni 200 milliongacha. Ispan grippi 3 yilda 50 million qurbon. SARS 6 oyda 774 kishining umriga zomin bo'ldi. COVID-19 dunyo bo'ylab shiddat bilan tarqalmoqda. Boshqa davlatlarda virus tarqalish tezligi uning uchog'i bo'lgan Xitoyni ortda qoldirgan. Italiya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Eron va Ispaniyada vaziyat ayniqsa og'ir. Xo'sh, dunyo qanday choralar ko'rmoqda? Ko'pgina davlatlar karantin joriy qildi. Maqsad epidemiya cho'qqiga chiqishini kechiktirish. Toki sog'lik tizimi dosh bera olsin. Dunyo bo'ylab olimlar vaksina ustida ishlashmoqda. Ammo vaksina shu yil o'ylab topilgan taqdirda ham 2021 yil o'rtalariga qadar tayyor bo'lmasligi mumkin. Eng umidbaxsh bashoratlarga ko'ra, hayot izga tushishi uchun kamida 3 oy vaqt kerak bo'ladi. Virusning tarqalish tezligiga qaralsa, endemiyaga aylanishi, ya'ni yo'qolib ketmasdan o'rtacha virusga aylanishi ehtimolini bashorat qilish mumkin.